Hurmatli obunachilar, bugungi to'lqin Urganch tuman raysentrda ajoyib zamonaviy tipda qurilgan ikki qatli yarim plan hovlijoy sotuvchi. Hovlijoyimiz 58 metr, uzunligi 25 metr ekan. Aniq 200 kvadrat, 100% dokumentlar toza. Shunda tuman Gayzdarada desak ham bo'ladi. Obunachilarimiz ko'rishlar mumkin. Quvontiryapti. Lokatsiyalar zo'r yerda tushgan. Tuman parki desak, yana Otajon tartib kombinatsiyasi o'tilgan, fasadlari навес lari bo'lgan, balkon ham ega. Panoramli uzun-uzun katta hajmli oynalarimiz ham qo'yilib o'tilgan. Bemalol daldina ikkita mashina sig'adi. Bismillahirrohmanirrohim deb obzor etsak, bellarimizdan kafel, devorlar ham kafel bo'lgan. Yo'q, domini patachcha to'xili qurilgan ekan. Eshiklarimiz zamonaviy eshiklarni bismillahimdan kuzatib o'tsak. Benim seni pol qismimiz, hurmatli mijozlar. Polimiz ham keng tushgan ekan. Shukur, bor mehr berilgan bu joyga. Olgan ham, sotgan ham nasib qilsin shu Allohim. To'ylar bo'lsin, tashkillar bo'lsin, ish qilib bir-biridan go'zal quruvchilarimiz ham dum chiroylatib joylarni qurib turibdi. Прихожка zonamiz ham keng tushgan. Bu yerimiz yana qilingan harga bosib chiroylatib, bular hammasi uylarda jalyuzalarimiz sifatli, oynalarimiz yana kandillarimiz ham dum chiroylisidan qo'yilgan ekan. Bellarimiz ham yana lokoyimiz ham dum chiroylisidan qo'yilgan. Смеситель dan ham yaxshisini ko'rishlar mumkin. Datchikli свет larimiz ham qo'yilibdi ekan. Hamma darajada ishlaydi. Bu yerimiz ham tortmali xillar bo'lsa ochiladi. Hammasi. Bu yerimiz keraklilarimiz topli pollar ishlab turibdi. Qilingan bolalar topli pol emas. Bu yeri kafel, undan keyin laminat ekan obunachilar. To'plam montajlaridan birinchi qat, ikkinchi qatimiz alohida qo'yilib o'tilgan ekan. Eshiklarimiz high-tech variantda oq eshiklarni sifatlisidan qo'yilgan, включатель lar ham yaxshisidan qo'yilgan. Ikkalama yana eshiklarimiz. Так, ellarimiz освещение larimiz ham qo'yilib o'tilgan ekan. Ular ham yonadi ekan. Xullas. Beni to'rt tarafini lyustralarimizdan o'rta bo'lgan ledlar, galogenlardan qo'yilgan. Konditsioner uchun ham alohida точка. Televizor zonamiz ham bu dekorativ qo'yilgan. Xohlasangiz televizorni devor ostidan ham bo'ladi. Bu MDF xohlasangiz bu yerga qo'ysam bo'ladi. Bemalol nechta televizor qo'ysam sig'adi. Kabellar ham alohida kelib turibdi ekan. Bismillah deb umuman mehmonxonani tomosha qilsangiz yurishlar mumkin. Yevro singdirilgan, gold aylangan berimiz обои. Yerimiz ham televizor zonamiz. Bu erinmasdan o'tilgan ekan obunachilar. Pardani o'zini ahamiyat bersangizlar. Parda bir tema, devorlar bir tema, oyoq tema, polimiz ham bir tema. Bu loklanib шлифовка bo'lib, стык lar bir ham ochilmay yurishlar mumkin. E'tibor beramiz yana. Laklanib yaltirab turishlar. O'zim ham polga qiziqaman, to'g'ridan laminat uncha xushim yo'q, lekin pol boshqa desangiz ham isi taxtani, yangi taxta boshqachalik. Yerimizda konditsioner uchun alohida tokimiz kelib turibdi. Lyustrani bir ahamiyat bersak, yana bu yerdan chiroylisidan lyustra tayyorlangan ekan. Mehmonxonam keng, bemalol tushgan. Berimiz mehmonxona размер larini kelib aytib o'tsak, berimizda 6,5 3,20 размер da tushgan ekan. Endi ikkinchi qavatga chiqadim. Bu лестница miz ham chiroyli tuzitilgan. Mana движение datchiklarni ahamiyat bersakina rombik oynalar qo'yilgan. Ham beri yonadi, bu yerdan ham включатель lar bu yerda qo'yilib o'tilgan. Mana yonib turibdi. Bu ham polka bemalol kerak menim uyni jihozlari qo'yilsa bo'ladi ekan. Eshiklari ochiladi bu yernikilar yana. Bu yerda ham свет i bor ekan, alohida to'plikon mexanizmlar bu yerda joylashgan. Shularga sifatli qalin yog'ochlar qo'yilgan ish qilib. Endi berimizni sanuzelimiz ahamiyat bersak, sanuzelni ishlari ham korona marshli sifatli ust tomi qo'yilib o'tilgan. Oyoq teramda qora свет, 60-60 kafel, 120lik vanna, unitaz. Poco firmaniki ekan. Bu yerda раковина si bor. Bermasdan mana сушилка lar, parda uchun toshga tashlagan Aristonimiz yuzliga o'xshaydi. Bu yerda toka xolos narsa, bu yerda xolos narsa, bu yerda bo'lsa bo'ladi ekan. Kafel plastik emas. Bu yerimizda oq свет, bu yerimizda bitingi qora свет. Потолок lari plastik ekan. Endi bu yerimizda oshxona bo'lishi kerak. Oshxonamiz bor ekan. Yanlış qarasanglar, bu zina alohida tema bo'lib turibdi-ku. Oshxonamizda yana pollarni qarang, ahamiyatli balandliklarni qarang endi. Mening baland talaban odam qilmaydi joy. Потолок lardan необычный etib tuzatilgan to'rt taraf kollageni. Bu esa kiyim uchun zonamiz. Bu yerda мойка miz. Gel uchun alohida o'ziniki. Hozir shunga trend bu yerimizda o'zimizga gaz plitasi, bu yerda ajoyiblardan bir yana bir койка o'tiladi. Xolos narsa посуда yuvadigan qo'yiladi. Стильный котёл imiz, mexanizmlarni yana ahamiyat bersak, bir beklanadi. Bu endi ochiladi tualet, yana polka har biri alohida polkaga. Bu yerda bir dona radiatorlar qo'yilib o'tilgan, 12 dona qo'yilgan, подоконник larimiz ham, pardalar ham bor ekan, kolonnalar shifli pardalarimiz ham bor ekan hozir. Endi bog' tomonlarni ko'rsak, bog' tomoniga ahamiyat bersangiz. Tak, yana bog' tomoni. Bu yerimizda barbekyu qo'yilib o'tilgan, oyoq teramiz burchakkalar bo'lgan. Bu yerimizda ixcham gulotizimiz, bu yerimizda o'choqboshimiz, mangalimiz, bu yerda yana qozon, shashlik apparatlardan qo'ysangiz bo'ladi. Kafel chiroyli, yana bu yerlarimiz ham yonadi, hamma yonadi. Навес козырёк larimiz qo'yilib o'tilgan ekan. Bu yerlar chiroyli deb bog'cha tashkil etilgan. Gaz o'chirishimiz reduktorlari bu yerga qo'yilgan. Buni включатель nima lekin ko'rmadim, yana bu ham chiroylisidan kafellar qo'yilgan ekan. Hamma bo'ycha yuvilgan ekan. Obunachilarimiz, hurmat bersak, menimcha ko'rdan yonishi kerak. Endi xonamizni kuzatsak, bu yerda endi ana otaxonamizni xonasi, yotoq xonasi desak bo'ladi. Bu yerda jalyuzi, radiatorlar необычный etib oboy tanlangan. Bu yerimiz oyoqdan taxta pol, to'rt tarafi kvadratli kollagenli ledlar qo'yilgan, lyustra. Shunda oltili lyustra qo'yilgan ekan. Shunda birinchi qavatimizda zal, spalniy, salonga oshxonamiz bor. Bu yer ham dum dekorativ etib MDFdan необычный uslubda tuzatilgan ekan. Endi ikkinchi qavatimizni kuzatib o'tsak. Bu yerda движение datchik ishlab turibdi. Rombik oynalarimizni, lyustralarimiz endi dum chiroyli. Endi ikkinchi qavatimizni xonasi borni kuzatib o'tsak. Bu yerimizda sheskarga tuzilgan fonda ekan. Yana bir radiator qo'yilgan. Katta hajmli zal qismimiz. Zalimiz ham ajoyibgina shohona lyustralarimiz qo'yilgan ekan. Televizor zona, plyuslarimiz bor. Katta hajmli pardalarga e'tibor bersak. Tak, hamma sifatli materiallar ishlatilgan. Umuman nodimiz ish qilib qo'ldan kelganchalik yaxshisidan ertangi kuni duo fatiha o'qisinlar, yaxshi material ishlatilgan. Berimizda spalniya odamamiz usti. Ikkinchi qavatimiz avtomatimiz alohida. Ertangi bugun buni o'chirib, bemalol bular yonib tursam bo'ladi. Oqshomdagi balkonimiz bu yerda chiqsa bo'ladi. Mana balkon панорамный, oynadan qo'yilib o'tilgan. Balkon ham keng. Bu спальня ning ichida yana bir санузел i bor. Санузел ning ichida санузел. Ixchamli, yana chiroylisidan kafel urilibdi ekan. Plastik потолок lar, birlik vanna, unitas, раковина miz bor ekan. Benisida сушилка lar ham bor ekan. Xullas, zo'r qarasang, uringan. Ham meni yop-yoqdi qilib turibdi. Учётчик lar hammasi bor, tayyor duri. Berimizda gilamni tekka yashasa bo'ladi. Endi bu yerda bir yana xonamiz. Mana. Bu yerda laminatga mos pardalar qo'yilgan ekan. E'tibor beramiz, obunachilar. Yo'radi to'q montajlar o'tilgan. Kanalimizda bir yangi bo'lsangiz, hozirgi bo'lsin, toza bo'lsin, bir layklarni esirtirib bosarlik. Xalqimiz ko'rsin deb shunday turibmiz. Bizani quruvchilar ham rahmat, Toshkentdan qolishmaydi to'g'risidan. Shunday go'zal imoratlarni qurib turibdi. Bo'lsa bo'lsin, xalqimizga bo'lsin deb kerak. Mehmonxonachalar. Nechik? Hali uning необычный joyini hali birinchi marta obzor etishimiz to'g'risidan haqiqat. Hali итальянский eshiklar, baland eshiklar hali neda ko'rildi. To'g'risi yashaydigan odam bunday ko'rmaydi to'g'risidan. Shunda obunachilarimiz lokatsiyasi Raycenter Urganch tuman Raycenter Gazidara desak ham hamma park desak ham bo'ladi. Ajoyib suvlar ham, смеситель lar ham muazzam oqishini e'tibor beradi. Eng aziz nasoslar ham bor. Narxi asosiysi, narxi shunda 95 ming dollar. Mulk egasi bilan bog'lansa или bizlarga bog'lansa, bizlarning nomerlar 88 530 00 90 726 33 03 bilan bog'lansangiz ham bo'ladi. Reklama xizmatlari bo'lsa, telefon qilasizlar, kelib obzor qilamiz. Instagram, Telegram, YouTube kanalda har doim berib chiqarib beradi qo'ldan kelgancha. Esa obunachilarimiz, videorolikimiz yoqqan umidda. Sog' bo'linglar, boy bo'linglar.